Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Buxoro shahridan katta kvadratli kvartira qidirgan obunachilarimizga mana shu chiroyli kvartirani taklif qilib qolamiz. Proyektlari двухсторонний proyekt, 100 kvadrat. Hamma jihozlari qoladi, biror narsa olib ketilmaydi, deyapti uy egalari. Eshiklari qimmat под заказ MDF eshiklardan. Oshxona qismi, детский комната si, санузел i, zal va спальня qismi. Zaldan boshlab ko'rsatib o'tamiz. Kiraverishda zalimiz ko'rinishi, 6 ga 6 zalimiz полноценный, xuddi uchastkani zallarini eslatib yuboradi menga. Devorning atrof to'liq qimmat супер моющий обой lar, потолок lar chiroyli gipsokarton ildirib qo'yilgan, chiroyli qandillar, под заказ o'zlarining chiroyli элитный pardalari va mana bu yumshoq mebel divanlari qoladi. Proyekt двухсторонний proyekt deb o'tdik. Oyoq taglari to'liq laminat qilib qo'yilgan ekan. Bu tomonda esa yotoqxona qismi, yotoqxonasi ham kattagina, полноценный yotoqxona. Ko'rib turibsizlar, xuddi bitta zaldagi yotoqxona kattaligi. Двухспальня si, shkaflari, tryumolari, hamma jihozlari qoladi. Обой lar ham bu yoqda супер моющий обой lar. Derazalarga chambaraklar ham qilib qo'ygan ekanlar yosh bolalar borligi uchun. Bu tomonda esa детский комната qismi. Детский комната si ham kattagina, konditsionerlari qolar ekan. Uyimiz balandligi 3.10. Gilamchalari ham o'zlari alohida alohida tanlab tashlagan ekanlar. Bu tomonda esa кухня qismi. Кухня mebel garniturasi to'liq akrildan ishlatib qo'yilgan. Двухконтурный котёл o'rnatilgan, gaz plitalari qolar ekan. Mana bu mebel divanlari, muzlatkichlari LG firmaniki, hammasi qoladi. Pardalar, jalyuzi bu yoqda, потолок lar bu yoqda ham gipsokarton qilib qo'yilgan ekan. Санузел qismini ko'rsatib o'tamiz. Санузел ham alohida o'zingiz baho berib o'tasiz санузел ga. To'liq qimmat Eron kafellari ishlatilgan, oyoq taglari bilan birga vannalari, unitazlari, раковина lari аккуратный holatda saqlangan, стиралка si ham qoladi. Suvni bosimini yetkazib beradigan shimga moslamasi o'rnatib qo'yilgan, suvdan hech qanaqa muammo bo'lmaydi bu kvartirada. Mana shu 5-qavatda joylashgan 3 xonalik, kadastrda 100 kvadrat bo'lgan kvartiramiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil: Buxoro shahar, 5 mikrorayon, katta yo'l yoqasida, Somiy tomonda. Narxiga kelishadigan bo'lsak, 55 ming deyaptilar. Ozroq summada arzon qilib kelishtirib berar ekanlar. Bu kvartiramizni puliga ikki xonalik yo 65, 70 kvadrat kvartira olasizlar, qadrli obunachilar. 3 xona kvartira 55 mingga срочно sotilyapti. Kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi, hech qanday soliqlarsiz. Kelinglar, ko'ringlar, chiroyli kvartiramiz egasiga aylaninglar. E'tiboringiz uchun rahmat.